assalomu alaykum o'zbekistonda bir sharpa kezib yuribdi oliy majlis deputati akmal saidovga ishonilsa bu karl marks kapitalidagi kommunizm sharpasi emas konutsaviy islohotlar sharpasi kezilayotgan bu sharpa mamlakatda yangi dinastiya tuzum qaror topishi bilan yakunlanadimi yoki rostdan qonun ustuvorligini ta'minlab prezident shavkat mirziyoyevning uchinchi muddatga saylanish imkoniyatini qirqadimi hozircha noma'lum buni vaqt ko'rsatadi konstitutsiyaga qanday o'zgarishlar kiritish nazarda tutilayotgani mavhum bu jamoatchilikka aniq tiniq taqdim etilganicha şey yo'q bunga qaramasdan mamlakatda konstitutsiyaviy islohotlar boshlandi bu borada tashkil qilingan komissiyaga marhum karimovning chorak asr davomida hokimiyatda qolishiga aynan konstitutsiyaviy o'zgarishlar bilan hissa qo'shgan taniqli huquqshunos deputat akmal saidov raislik qiladi akmal saidov konstitutsiyaviy islohot komissiyasi raisi lavozimidagi ilk nutqidayoq ijtimoiy tarmoqlarda bu islohotlarga shubha bilan yondashayotgan tanqidchilarga javob berdi uning fikricha ayrim chalasovotlar hech narsani tushunmasdan oldindan bashorat qilishmoqda Rostan, o'zbekistonda nega konstitutsiyaviy islohotlarga ehtiyoj tug'ilganiga ko'pchilik shubha bilan qarayapti ayniqsa amaldagi konstitutsiyada aks etgan huquqlar kafolatlanishi hamon muammoligicha qolayotgan bir paytda xususan so'z e'tiqod erkinligi inson huquqlari masalasida hozircha konstitutsiyaga qanday o'zgarishlar kiritilishi aniq emas ammo hokimiyat boshqaruvi saylov no davlat tashkilotlar inson huquqlari sohasida inqilobiy o'zgarishlar qilinishi haqidagi fikrlar ham yo'q emas konstitutsiyaviy o'zgarishlar xabari dastlab prezidentlik saylovida g'alaba qilgan shavkat mirziyoyev tomonidan jamoatchilikka bildirilgan edi ikki ming yigirma birinchi yilning oktyabr oyida o'tgan prezidentlik saylovida mirziyoyev sakson foizlik g'alaba bilan ikkinchi muddatga saylandi amaldagi hali o'zgarishlar qilinmagan konstitutsiyaga ko'ra bu uning so'nggi muddati mirziyoyev prezidentlikka qayta o'z nomzodini surishga haqli emas ammo konstitutsiyaviy o'zgarishlar qilish orqali prezidentlikka qayta nomzodini surish tajribasi o'zbekiston rossiya misolida ham mavjud karimov bu usuldan keng foydalangan yaqinda vladimir putin ham shu yo'l orqali avvalgi muddatlarini nollashtirdi jamoatchilikka o'zini islohotchi prezident sifatida taqdim etib kelayotgan shavkat mirziyoyev shunda yo'l tutadimi yo'qmi hozircha aniq emas ammo tanqidchilar konstitusiyaviy islohotlar mohiyatini ko'proq shunda ko'rishyapti amerika ovozi konstitusiyaviy islohotlar masalasida amaldagi hokimiyatning muxolifati sifatida maydonga chiqayotgan siyosatchi professor Xidrnazar olloqulov bilan gaplashdi uning ta'kidlashicha agar konstitusiyaviy o'zgarishlar mirziyoyevning 3 muddati uchun xizmat qiladigan bo'lsa xalq maydonga chiqishi kerak 2016 yil mana shu amaldagi prezident mirziyoyev prezident vazifasini vaqtincha bajarishga kirishganda ham mana shu konstitutsiya bo'yicha mirziyoyevga aslida Mirziyoyev emas senat raisi e, Yo'ldashib vaqtinchalik prezident vazifasini 3 oyga bajarish kerak edi bu konstitutsiyaga aniq ravshan yozilgan lekin mana shunda ham akmal saidov chiqib aytdiki prezident vazifasini vaqtincha bajarishni bosh vazirga mirziyoyevga o'tishiga konstitutsiya manilik am qilmaydi konstitutsiyani moddasiga monilik qiladigan biror bir hujjat yo'q dedi axir qanaqa konstitutsiyaga monilik qiladigan hujjat bo'lishi mumkin shu jihatdan ham men hozirgi komissiyani raisi bo'lganida va jamoatchilik tashvishga tushayotgani o'rinli deb hisoblayman va asos bor bunga chunki akmal saidov bir necha bor konstitutsiyaga zid takliflar bilan chiqib va uni qo'llab quvvatlagan va yana konstitutsiyani o'sha e, o'zgartirish şey, bo'yicha yoki qaytadan yozish bo'yicha raisi bo'lib turibdi shu shaxsan inson sifatida menga ham tashvish uyg'otib turibdi bu birinchidan ikkinchidan konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish yoki qayta yozishga ehtiyoj bormi deysiz umuman olganda de, butun konstitutsiyani qaytadan yozib chiqishga mening shaxsiy fikrim ehtiyoj yo'q avvalo konstitutsiyani mavjud konstitutsiyaniga qat'iy amal qilish kerak lekin bu konstitutsiya moddalari ishlamayapti va unga qo'shimchalar kiritishga ehtiyoj bor mana uchta hokimiyat qonun chiqaruvchi hokimiyat ijroiy hokimiyat sud hokimiyati mana shu uchala hokimiyatni bir birini tiyib turishi bir birini nazorat qilib turishni mustahkamlash kerak man aytmoqchimanki ke, mana parlamentga kiritish avvalo prezidentni vakolatlarini cheklash kerak mavjud avtoritar tizimga mana hozir e, informatsion avtokratiya deb atalyapti shunga chek qo'yish kerak haqiqatdan jamiyat hayotida demokratik mana shu o'zgarishlar bo'lishi kerak demokratik rivojlanish demokratik siljish demokratik tarafishga konstitutsiya xizmat qilishi shart endi shu jihatdan prezidentning vakolatlarini qisqartirish kerak parlamentda prezidentga impichment berish vakolatini kiritish kerak a prezidentga parlamentni mana tarqatib yuborish vakolati bor bu bir ikkinchidan parlament parlament vazirlar mahkamasini shakllantirishni vakolati parlamentda bo'lishi kerak vazirlar mahkamasi parlamentga hisobot e, berish kerak parlament istiboga chiqish huquqi vakolati parlamentda bo'lish kerak sudlar tom ma'nodagi haqiqatdan mustaqil malakali xolis sudlarga aylanishi kerak mana shu ta'minlanish kerak endi konstitutsiya haqida gap ketyapti men 35 besh millionli aholini bitta zarrasiman shu jihatdan manfaatdan kelib chiqib aytamanki mana konstitutsiyaning o'ttiz uchinchi moddasida aholiga tinch namoyishlar o'tkazish ko'cha yurishi yig'ilishlar qilish huquqi berilgan lekin bunga biror marta yo'l qo'yilmadi hamma vaqt bu moddaga zid ravishda to'siq qoyib har xil kichik qonunlar qarorlar mana shu moddalariga zid keladigan birorta bir qonun bir yoki qaror farmon farmoyish chiqarilishiga yo'l qo'yilmasligini qat'iy mustahkamlash kerak jamoatchilikni tashvishi nihoyatda hozir tashvish qilayotganiga asos bor bu nima degani demak bular hozir konstitutsiyani mana shu o'zlariga moslab yoki mana mirziyoyevni uchinchi muddatga yana qoldirishga mo'ljallab shunaqa qilsa prezidentga impichment kiritish hech bo'lmaganda parlament tomonidan moddalarni kiritmasa biz shu o'zbekistonning tinch namoyishlarga chiqib ko'chalarni to'ldirib maydonlarni to'ldirib haq huquqlarimizni so'zsiz himoya qilishimiz shart deb hisoblayman kontutsiyaviy o'zgarishlar usuli bilan uchinchi muddatga uh, saylanish imkoniyatini berish degan fikrlari ham aytilyapti sizni nazaringizda rostdan ham mirziyoyevning o'zida shunday xohish istak bo'lishi mumkinmi rostdan ham ya'ni qaysidir ma'noda har holda miriy hoirgaha o'zini bir islohatchi prezident sifatida taqdim etib kelayotgan edi mirziyoyevni nafaqat uchinchi muddatda man shaxsiy fikrim shundaki umrini oxirigacha xudo qancha umr bergan bo'lsa oxirigacha qolish shunaqa istak bor deb hisoblayman mana ikkinchi muddatda prezidentlik faoliyatini davom ettirayotganiga ham mana qarang olti yetti oy bo'lib qoldi to'g'rimi qanian bergan va'dalarida nimani amalga oshirdi qani ish o'rni yaratdimi nima o'zbekistonda kambag'allik qashshoqlik qisqardimi aholini turmush darajasi o'sdimi xalqqa erkinlik berdimi tadbirkorlarga erkinlik berdimi nimani qildi bu olti yetti oyda qani aytingchi tashqi qarzni oshirib boryapti zulm zo'ravonlikni de kuchaytiryapti demak mirziyoyev avtoritar rejimini mustahkamlayapti buni nima deb xulosa qilish mumkin axir bu o'zbekistonda mirziyoyev tanho yakkayi yagona hokimlikni umrini oxirigacha davom ettirmoqchi a bunga biz yo'l qo'ya olmaymiz endi albatta domla bunga masalan siz kabi siyosiy faollar yo'l qo'ymasligi mumkin lekin haqiqatda agar shunday bo'lgan taqdirda ya'ni konstitsiyaviy islohotlar natijasida mirziyoyevni muddatlari nollashtirilsa va u yana qayta boshdan prezidentlikka o'z nomzodini surish huquqini qo'lga kiritsa sizni nazaringizda buni o'zbek jamiyati qanday kutib oladi bunga qarshi bo'ladimi yoki qo'llab quvvatlaydimi qanday siz har haroda mamlakatni ichidasiz vaziyatni kuzatyapsiz birinchidan e, malikjon men prezident saylovi oldidan mana bu настоящее время aziya programmasiga intervyu bergan edim yigirma ikkinchi oktyabrda yigirma va o'shanda aytdimki man mirziyoyev hozirgi siyosatini davom ettirsa shunday siyosat yurgizaversa bu ikkinchi muddatga u saylaydimi saylamaydimi o'tiradi dedim lekin ikkinchi muddatini oxirigacha fa prezidentlik faoliyatini yetkazmaydi degan fikrdaman yetib bormaydi dedim man shunday fikrda hanuz turibman sabab dunyodagi geosiyosiy vaziyat o'zgardi dunyodagi holat o'zgardi butun dunyoda avtoritar rejimga faoliyatiga chek qo'yish buni uh, chek qo'yish harakatlari butun dunyo miqyosida boshlandi endi konstitutsiya bilan bog'liq kelsak agar mirziyoyevni uchinchi muddatga yanada mo'ljallayotgan holda konstitutsiya qobul qilishmoqchi bo'lsa biz bunga aslo yo'l bermasligimiz kerak jon bersak berishimiz kerak bu kelgusi avlodlarimiz hurmati shu o'zbekistonni yo'q bo'lib ketmasligi uchun jonimizni bersak berishimiz kerakki bunga yo'l qo'ymasligimiz kerak shuning uchun xalqimiz nihoyatda siyosiy faol bo'lib siyoiy jasoratni o'zida shakllantirib shunday holat sodir bo'lsa qarshi turadigan holatda ko'chalarga maydonlarni to'ldirib tinch namoyishlar qilishga o'tishimiz zarur bo'ladi o'shanda